Rostdan 99 ming so'mga hamma yo'q ishida qilib bera olamizmi? Beramiz, xudo xohlasa. Обед ini qilib berasizlar 99 ming so'mdan uylarga kirib, саморез iyu hamma narsasini. Faqat Aka, uni plafon qo'yiladigan bo'lsa, обед da qo'yib beraveramiz. Muhammad Yusuf aka, nimaga endi 100 kvadratli joyga 160 kvadrat ketadi? Burilgan joylari qanaqa burilyapti mana. Xudo xohlasa, чёткий holatda bo'lgan. Ko'pchilik kelib, arkafonmi bu, tunukafonmi deb O'zim rostdan arkafon so'rayapti. bordim hozir, aka. Bonuslar, chegirmalar qilib bir videolar chiqaryapsiz. Haqiqatda xalqqa manfaatli bo'lyapti. Assalomu alaykum, barakot uzchilar, yaqinlar, qadrdonlar, omonmisizlar? Bilaman, обложка ni ko'rib kirgansizlar. Обложка inshaalloh haqiqat. Hozir biz avvalo bu xonadonimizda qilingan ishlar va ular necha pulga tushgan, qanaqa расход lar bo'lgan, hammasi haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Tunukafonchilar yokida misol o'sha ustaga ehtiyoj sezayotgan yaqininglar bo'lsa, videoni yuborib beringlar. Inshaalloh manfaatli video bo'ladi. Aka, assalomu alaykum. Oldin akamizdan bitta so'ray, aka. Alaykum. Rostdan 99 ming so'mga hamma yo'q ishida qilib bera olamizmi? Beramiz, xudo xohlasa, aka. Tunikafon, manimcha, O'zbekiston hududida bunaqa narx man hali eshitmaganman. Manimcha, подписчик larimiz ham ko'rishgan yo'q. Endi xudo xohlasa, aka, ancha yildan beri ishlayapmiz mana. Tunukafonni rosa qildik, aka. Endi xalqni ham o'ylagan payt kelibdi, aka. Xudo xohlasa, Mana aka. men sizga aytdim, hali umraga qo'yilgan nimangizni ko'rib rosa xursand bo'ldim, aka. Ha, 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 ha. Endi shunga men ham niyat qilib qo'ydim, aka. Ya, joningiz sog' bo'lsin, aka, xursandman. Yaqinlar, ko'rmaganlar bo'lsa, ko'ringlar. Umra safariga o'ynayapmiz. Bugun nechi? 14-yanvar bo'ladigan bo'lsa, avvalo vatan himoyachilarini tabriklayman. 19-gacha, aka, biz nima qo'yganmiz? Chegara qo'yganmiz. Ya'ni kommentariy, layklar soni ko'paysa, ya'ni 500 ta layk bo'lishi kerak edi, 300 ta kommentariy bo'lishi kerak. Kommentariyamiz уже 600 tadan o'tib ketdi. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. И xudo xohlasa, bugun sizlarga Alkafonga ham akam aytganlaridek chegirmalar qilib beramiz. Man doimgidek kadrda orqasiga o'tib olaman, aka. Alkafon bilan adashtirib И qo'ying, tunukafon. Tunikafon. Alkafonga o'xshab ketibmi, aka? Yo'q, ko'rinishidan Alkafonni beradi, aka. Ko'pchilik kelib so'rayapti, alkafonmi, tunukafonmi? Tunikafonmi deyapti. Yaqinlar ko'rdilar, mani ham ko'zimni aldab bo'ldilar akam. Aka, to'g'risi, videoni boshidan aytib o'tib ketaylik, necha yil bo'ldi endi? Ishlayotganimizga Sohaga. aka, bir 5-6 yil bo'ldi shekilli. 5-6 yil bo'ldi. Inshaalloh O'zbekiston bo'ylab xizmat qilaveramiz. Yokida Xullas, hozircha aka, vodiy. o'zi vodiy bo'ylab ishlayotgandi, aka. Ha, konkret odamlar Samarqand, Sirdaryo, Jizzaxdan telefon qilishyapti. Aka deb joylarni tashlab beryapti. U yerda ham xullas qilyapmiz. Ha, bo'lyapti u tomon. Faqat konkret bo'lish kerakda, o'zi bilasiz-u. Shunaqa bo'ladigan bo'lsa, Ha. inshaalloh yurgizamiz. Xudo xohlasa, Yaqinlar qilaveramiz. videorolikni boshlaymiz, keyin hisob kitoblar, nima ishlar qilingan, qanaqa bo'ladi, ketadi. Muhammad Yusuf aka, ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan narsa, aka, savol. Rangi nimaga bunaqa rang tanlandi? Ko'pchilik misol uchun bu videoni ko'rishdan maqsad nima, qanaqasini tanlasam ekan degan savol ham bo'ladida. To'g'ri, to'g'ri. Shu narsalarga ham javob berib ketsak, aka. To'g'ri. Xo'p, avvalambor assalomu alaykum. Meni ismim Muhammad Yusuf, men Andijondanman. Tunukafon sohasi bilan shug'ullanaman. 10 ga yaqin gruppalarimiz bor. Ishlayapmiz, xudo xohlasa. Endi hozirgi paytda, aka, oppoq fason 2025 2026 da уже trendga chiqib bo'ldi, aka. Juda ko'pchilik уже скромный narsaga o'tyapti. Shuni hisobiga oq qilinyapti, aka. Necha yillar молочный qilindi bu narsa. Шоколад, молочный, Молочный bilan мокрый. шоколад. Bundan oldin oq bilan мокрый ham rosa moda bo'lgan. Endi hozirgi paytda juda ko'pchilik oq qildiryapti, aka. Oq. Shuning uchun akam oq qilganlar bu joyga. Xonadonimizga oq qilganmiz, aka. Mana bitta kirib ko'ramiz. Ishlar ichkarida qanaqa ishlar bo'lgan. Mana ko'ringlar, yaqinlar. Endi to'g'risi, bu remonti to'liq bo'lmaganligi uchun bir birini to'ldirmayotgan bo'lishi mumkin, lekin ko'z bilan ko'rganda juda ham boshqacha chiqqan. Xo'p, akalar, mana bir boshqatdan ko'cha shapkani ko'rsatdingiz, aka. Mana, aha. Xo'p, endi bu darvozaxonamiz. Darvozaxonaga to'g'ri kirganingizda mana o'ng qo'lga burilib ketgan. Bir narsaga ahamiyat berishinglarni so'rab qolaman. Mana burilgan joylari qanaqa burilyapti mana. Xudo xohlasa, чёткий holatda bo'lgan xonadonimiz. Ko'pchilik kelib, arkafonmi bu, tunkafonmi deb O'zim rostdan arkafon so'rayapti. devordim hozir, aka. So'rayapti. Endi ichkariga kiring, aka. Ichkari shapkalarni ko'ring. Xudo xohlasa, ichkari shapkamiz P holatda bo'lgan. Bu yerga ham bir необычный fason qilganmiz. Xudo xohlasa, xonadonimiz haqiqatda bir juda ham bir odam ko'rganda maza qiladi. Maza qiladi. Mana. Bezillamaydi. Ko'ringlar. Endi, aka, o'sha narsaga to'xtaymiz. Kvadratura masalasi. Kelib man sizga aytdim, Muhammad Yusuf aka, nimaga endi 100 kvadratli joyga 160 kvadrat ketadi? Bu to'g'rimi shu narsa, aka? Yokida misol siz лишний расход ga olyapsizmi? Qanaqa Yo'q, bu hisoblaymiz, aka? Buni yerda qanaqa o'zi oqlaymiz? bu yerda o'zi hozir ko'pchilik tushunib qoldi, aka. Oldin Yangi boshlagan paytimizda juda ko'pchilikda mana shu savol bo'lardi. Bo'ladi. Endi tushunmaganlarga bir tushuntirib qo'yaman, bilganlarga eslatma bo'lib qoladi. Eslatma Aka. bo'ladi, albatta. Xo'p, tunukafon boshlanayotgan detaldan boshlanadi. Masalan, oldiga qosh qo'yyapsiz, mana shu narsa 31 santimetrdan chiqadigan bo'lsa, bu 20 santimetr joyni yopadida aka. Bu degani 10 santimetr ichiga kirib ketyapti degani. Уже. Ha, undan keyin tagidagilari ham xuddi shunga o'xshab bo'lganini hisobiga, tillarni hisobiga ichiga o'tib ketadi, ustimiz qatirilganini hisobiga. Ha, masalan, 100, masalan, uyimiz hozir 100 kvadrat atrofidagi joy mana shu misol. Ha, bu yerga 190 kvadrat, 180 kvadrat atrofida material ishlatilgan. Ishlatilingan, balki. 100, 110 atrofida chiqadi, nari borsa. Bu Joyni bukilishlari, ustiga minishlari, boshqalari bo'lib turib, kvadratura Xuddi shunaqa. ko'tarilib ketar ekan. Shunaqa bo'ladi. Endi misol ko'pchilikda tortishuvlarga sabab bo'ladigan narsa, o'sha aytib o'tganimdek, 50 kvadratli joyga ko'p ketadi. O'zi aslida aka, shunaqa qilib qilsa ham bo'ladimi? 50 kvadratli joygacha 50 ketib kezib qilsa bo'lmaydi, chunki tunukani o'zini bezga o'xshab tortib qo'yib bo'lmaydi. Osilib ketadi-da u. Xunukdan. Tunuka nimaga mustahkamlashadi? Tunuka bukilgan sari baquvvatlashadi aka. Shuni hisobiga bukiladi tunuka aka. Masalan, 50 kvadratli joyingizga 60, 70 lik qilib qilsa bo'ladi-yu, ozroq ketadi. Ekonomika qilgan holatda. Ha, endi fasoniga qarab Ketaveradi. turib qo'shilib Dizayniga qarab boraverar ekanda ketaveradi, aka. Endi misol uchun narx navolarimizni aytsakda, biz aytgan haligi bonusimizni. Xo'p, aka, narximiz o'zi 100 hozirgi paytda standart qilinayotgan holatda aytaman-da, endi ko'proq. 120 ming so'mdan 140 minggacha qilinyapti aka, holatiga qarab. Endi uyni balandpasiga qarab, masalan, balandroq joylar qimmatroq, uyga qarab kelishyapmiz xullas. Kelishilinadi. Qisqa qilib aytganda, hozir 99 ming deyayotganimiz, siz mana juda ko'pchilikka mana ko'ryapman. Hali bonuslar, chegirmalar qilib bir videolar chiqaryapsiz. Haqiqatda xalqqa manfaatli Manfaatli, bo'lyapti. albatta. Endi men ham o'zim sohamdan kelib chiqib turib, bizni ko'rayotganlarga mana vaqt ketyapti-da, hech bo'lmasa. To'g'rimi? Shu, shu. Ketgandan keyin kommentariyaga yozayotganlar bor mana, to'g'rimi? Shularga men ham dilimdan o'zim nimadir bir bersam, aka, xudo xohlasa, Rivojlanadi. sizni obunachilaringiz ham bir duo qilib qo'ysa, aka, yaxshi bo'ladi. Inshaalloh aka. Xo'p, endi narx navosini aytdik. Bu hudud o'zgargandan keyin ham narxi o'zgaradimi aka? Endi aka, iloji boricha o'zgartirmasga harakat qilyapmiz. Aloqaga chiqishsin, xudo xohlasa. Kelishtirib, chiroyli qilib. Yuragida o'ti bor qildiraman degan odam bo'lsa, aka, men ancha munchasiga qaramayman. Yuraman. Dangalchi bo'laman xullas. Shunaqa. Xudo xohlasa. Xo'p, endi biz yaqinda sizlarga eslatma qilib tushuntirib o'tib ketamiz. Muhammad akam bilan boshlayotgan o'yinimizni qoidasini aytib o'taylik. Aka. Bo'ldi, aka. Xo'p, qoida bo'yicha qanaqa bo'ladi? Bizni videomiz bugun hozir 14-chisla olyapmiz, bir 16-ga chiqaraylik videoda aka, ha? Ertaga emas, indinga chiqaramiz. 16-chisla kuni sizlar videoni ko'rayotgan bo'lasizlar. 26-gacha 10 mingta ko'ruv, 500 ta like, 500 ta kommentariy bo'lsa aka, kommentariyadan aniqlaymiz. Bo'ldi. O'sha biz qilib bermoqchi bo'lgan скидка ni, ya'ni 99 ming so'mdan kvadraturasi, hamma narsasi ichida, lekin обед qilib berasizlar aql. Ha, shuni aytib qo'ying. Обед qilib berasizlar, chunki bu narsa, misol o'zim ham videolar ko'rdim bu haqda, shunaqa bo'lyapti. Обед ini qilib berasizlar, 99 ming so'mdan uylarga kirib, саморез iyu hamma narsasini. Faqat aka, uni plafon, plafon qo'yiladigan bo'lsa, abersa qo'yib beraveramiz. Ha, plafon qo'yish kerak bo'lsa, lekin Elektrik tunuka narsalarni aberadi. Tunuka, Tunukali reja, joylari. usta xizmati, lesalarimizgacha xullas. Hammasi 99 ming so'mga aylanadi. Biz o'sha sizlar yozgan kommentariyadan aniqlaymiz. Endi kommentariya yozib, menga tunukafon kerak emas. Misol uchun men qiladiganim qilib bo'lganman, yo men domda o'tiraman, yo men misol O'zbekistonda basman hali deganlarga necha beramiz aka? Ularga alohida bir 100 dollar beraveramiz. 100 dollar berar ekan. Просто beramiz. Ha, shunchaki, misol uchun kommentariyadan aniqlaymiz, ya'ni 16-kuni o'yin boshlanyapti, 26-kuni tugayapti. 10 ming ko'ruv, 500 ta komment, 500 ta like yig'ib bo'lgandan keyin biz random programmasi orqali aniqlaymiz. Yo menga chegirmadan foydalanib, men qo'shnimga shu chegirmani hadya qilaman deganlar chiqib qolar balki aka. Menga 100 dollar bermang-u, mush chegirmani qo'shnimga qilib bering, yo amakim o'g'liga qilib bering deydiganlar chiqib qolsa ham gap bo'lishi mumkin emas. O'zbekiston hududida, yerda ustida bo'lsa, borib qilib beramiz aka inshaalloh. Ha, bo'ldi. Yaqinlar manimcha o'yin sizlarga Shu tushunarli oddiy bo'ldi. hech qanaqa narsa kerak emas. Shu kommentariyasiga yaxshi yozib qo'ying, Yaxshi. chiroyli, hali negativ Mashalloh yozmasin. deb bir qo'llab quvvatlab yozib Odam bersalar, haligi bo'ldi. kommentariyani ko'rgan yana ishlagisi kelib ketsin. To'g'risi aka, men darvozachilar bilan ishlayman, video qilaman. И mana hozir misol siz bilan ishlab turibman. Yaqinlarim bu insonlar ijodkor insonlar. Men shuni deb o'ylayman aka, usta bas oddiy aka. Misol oddiy ustalarni zamoni, to'g'risini ayt, qo'pol qilib aytaman, o'tib ketdi. Misol 50 yil, 60 yil oldin O'sha uy, o'sha pataloy, o'sha tom bo'lganda aka, endi bundan bari ustalar ijod qilishyapti. Mana qaranglar, yaqinlar bu o'ta chiroyli chiqqan. Man o'sha videoni boshida ham aka alkafonmi deb yubordim, tunukafondan shu narsani yaratishyapti. Shuning uchun ijodkor akalarimizni qo'llab quvvatlab, kommentariy yozib qo'llab quvvatlab tursalar, akalarimiz ham shunga o'xshagan chegirmalar, скидка lar qilib sizlarga taqdim qilishadi. Manimcha, endi aka narxni aytadigan joyi keldi. Mana shu xonadonimizga necha pul pul ketgan, aka? Ho'p, aka, bu xonadon o'zi, to'g'risini aytish kerak, bu xonadon o'zimni xonadonim, aka, O'zingiz, to'g'risi. aha. Ha, bu xonadonimizga o'xshagan joy bo'lsa, Tunukafonda o'ziga 30 million atrofida taxminan pul ketadi. Pul ketadi. Ha. Endi bu yerda qo'shimcha qilib aytib o'tib ketish kerakda, aka, tanlovi bor. Tanlov ham, полный tanlov qo'yilganda bu yerga, ko'cha tomon, ichkari tomon chakis tanlov qo'yilgan. Endi men buni ko'p joyda мокрый tanlovga oq tunikafon qilardik. Buni sinash maqsadida qildim, to'g'risi gap. O'zingiz. Oppoq fasonga oppoq tanlov qanaqa turar ekan deb. Mana ko'rib turibsiz, haqiqatda go'zal turibdi. Yana kimgadir mana shu narsa ma'qul kelsa, xudo xohlasa qilaveramiz. Реально chiroyli. Bizni o'zimizni uyimiz образец da. Masalan, 2 yil, 3 yildan keyin yana boshqa dizayn chiqsa, buni olib turib boshqa odamga berib, yana boshqacha dizayn qilib sinab ko'ramiz. O'zimiz. O'zimizni uylarda, o'zimizni qilinmagan joylarimizda sinab turib, keyin xalqimizga xudo xohlasa taqdim taqdim qilamiz. Qilinadi yaqinda. Ma'qul kelsa, bemalol aloqaga chiqishaversin. Bizda 100 dan ortiq kataloglar bor. Bemalol ko'rib tanlayveradi. Tashlab beriladi. Endi yana bitta narsa, akam Instagram sahifalari, boshqa boshqa sahifalarni pastda описание da ссылка sini qoldirib Bemalol ketaman, aka. kirib. Xudo xohlasa o'tsalar ham bo'ladi. Aynan ushbu video kollaboratsiya bo'lgan akam YouTube kanallari bilan, balki qolgan ishlarni u joydan ko'rib ko'rib bemalol. olishinglar mumkin bo'ladi. Nima qilaveradi, xudo xohlasa. Yaqinlar, joninglar sog' bo'lsin, qo'llab quvvatlab turasizlar albatta akamizni, hammamizni bir duo qilib bir birimizdan. To'g'risi, aka, shu narsa, aka, mo'mindan mo'minga duo eng keraklisi shu. Yaqinlar, manimcha, hamma narsani tushuntirdik. Joninglar sog' bo'lsin, keyingi videolarda ko'rishguncha.